Hammaga salom qizlar. Ko'p kishi so'ragan kotlet retsepti. Siz xohlagan retseptda qilingan kotletlarni mayda-mayda qilib qovurib olamiz. Qovurgandan keyin suv solib yarim soatga dimlab qo'yamiz. Yarim soat ichida siz yoniga buni garnir qilsangiz bo'ladi. Men garnirga pyure qildim. Guruch qilsa ham bo'ladi. Yarim soat dimlanib bo'ldi. Endi buni boshqa idishga olamiz va sous tayyorlaymiz. Kotlet pishirgan tovamizga suv solamiz va bitta 200 gramlik qaymoq solamiz. Menda ikkita yarimtalik edi va 2 ложка mayonez solamiz. Hammasini aralashtirib, tuz, murch va siz xohlagan priprava solishingiz mumkin. Pishirib olgan kotletlarni sousimizga solib 15 daqiqa yana dimlab qo'yamiz. Past olovda, juda ham past bo'lishi kerak. Gaz baland bo'lib qolsa, qaymoq ajralishi mumkin. Kotletimiz tayyor va kukuruza solamiz. Bu o'zgacha ta'm beradi. Keyin ukrop, ustidan sir solib, ustidan qopqoq bilan yopib qo'yamiz. Shunaqa mazali bo'ladi. Bir marta bo'lsa ham tayyorlab ko'ring. Hammaga rahmat, osh bo'lsin.